salom do'stlar <pir> sizdan daxshat ma kanali frensinigano va tayon firi press konferensiyasi bo'lib o'tadi eslatib o'taman ularni jangi yigirma sakkizinchi oktyabrda bo'ladi bir haftani o'zida uchta press konferensiya tarjima qildik shu sababdan albatta bizni qo'llab turmoqchi bo'lsangiz bitta daxshat layk bosing va faqatgina yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar maqsadimiz besh yuz mingta obunachi boshqa hech narsa kerak emas bosgan bo'lsangiz obuna bo'lgan bo'lsangiz man boshladim as frensis qani bizga aytchi bunday joyda bo'lish sanga ahamiyati qanday ya'ni boks bo'yicha jang qilish har doim sani orzuing edi bu joyda o'tirib san nimani his qilmoqdasan gapirib ber ya'ni taysinfii bilan jangingdan oldinam ha oldind bizda jang Men bizning jangni juda ham kutmoqdaman va man juda ham xursandman ma, juda ham yosh bo'lganimda men boksyor bo'lmoqchi edim va bugun faqatgina uch qilmayman ma. Men bu joyda cho'qqida bo'lgan odam bilan boks qilaman chunki man atrofda bo'layotgan narsaga unchalik e'tibor bermayman ammo bu shunchalik katta hodisaki man bu haqida o'ylashdan to'xtamayapman man uchun bu tarix yozish va tarix yaratish hammasi yigirma sakkizinchi oktyabrda bo'ladi man bu narsa bo'lishiga ishonaman va albatta bu narsani qilmoqchiman man bu narsa o'xshashiga ishonar edim ammo men hammasi shunday bo'lishini hech kutmagan edim chunki bu dunyodagi sportdagi eng katta hodisalardan biri bo'ladi hech kim jangdan qanday o'tadi bilmaydi ammo man bilaman maringa kiraman va tayson furini boshiga ov e'lon qilaman bu narsaga man sizga kafolat beraman rahmat frensis endi manimcha tayson furiga gap berish kerak hech kimga sir emaski bu sani o'ttiz beshinchi janging bo'ladi bu juda ham muhim jang va kecha bo'ladi o'zingni fikringni bizga aytchi fikrlarni aytish xo'sh nimadan boshlasam ekan man uzoq yo'l bosdim ya'ni professional bo'lish uchun juda ham ko'p uchishlar va yiqilishlar bo'lgandi va bunday lahzaga kelish bu juda ham zo'r manda hattoki nimadan boshlashni ham bilmayman manda shunday hissiyotki xuddi to'yda manga gap aytishga berilgandek nimadan boshlasam ekan hop birinchidan man bunday boshlayman kelishdikmi boshlanishga man aytmoqchimanki juda ham zo'r ko'rinmoqdasan hech qachon o'lma fransisni ufcdan ketganiga ahmoq dedilar ammo bu bola daho chunki uni 10 million dollar kutmoqda uni yuziga qarang ularga buni javobi shunday u boy bo'ladi Men bo'lsa yana bir ahmoqni nokaut qilaman va 3-4 yildan keyin yana bittasini bizda eng katta janglardan biri bo'ladi hamma meni kuzatmoqda va men uni nokaut qilishim kerak chiroyliklar menga yoqadi unda katta asbob bo'lsa kerak shundaymi Francis? nima bo'lsa ham u mani oldimda ham shunday bo'ladimi man ma qayerdaligimni bilsang javobni ham bilasan qani ketdik qani ketdik ol ol chiqar buni man uchun sanga qarshi jang qilish katta narsa u yaxshi raqib bo'lsa kerak manimcha katta yaxshi formada bu sinov bo'ladi ma ma man uchun bu, bu yangi narsa ma man boksyorlarga qarshi ringda boks qilganman mmadan bo'lgan bolaga qarshi bu boshqa uslub bu boshqa dunyodan jangchi o'ylaymanki jangda man u bilan gaplashaman va aytaman qani bolakay manga lari holmsde va jeplar bilan uni urishga harakat qilaman sabrsizlik bilan kutmoqdaman bu zo'r jang bo'ladi va albatta ikkimiz ham o'zimizga kerakli narsani olamiz bu afrikalik qirol fressigano va lollar qiroliman odamlar bu kostyumlarni ko'rdilar ammo hech kim bilmaydi buni kim qilganini man sizga shunday deyman bu kostyumlarni qilgan odam uchta oskar yutgan edi ya'ni kostyum dizayni uchun va bu rasmni olgan odam bo'lsa uchta yutuq yutgan va bu juda ham katta hodisa bundanda katta hodisa bo'lmaydi endi bo'lsa press konferensiyaga qaytamiz fransis sanga savol berishimga ijozat ber sanda qanchalik og'ir zarba bilamiz san tushish haqida gapirganding og'ir zarba yaxshi ammo bu narsa bilan tushish kerak san tusha olaman deb o'ylaysanmi biz buni ustida ishlamoqdamiz va qarasangiz man trenirovkalarimga man hamma vaqtning eng zo'r treneri bilan mashg'ulot o'tkazmoqdaman bu odamni ismi mayk tayson shunga bu haqida gapirsak albatta bundan zo'rroq murabbiy topib bo'lmaydi shunga ha buni ustida biz ishlamoqdamiz yana jangda muhim narsa manga ko'pchilik aytmoqdilar, unda qattiq katteg zarba va qattiq uradi qattiq uradi faqatgina qattiq ursang seni zarbangni foydasi yo'q va mani zarbam foydali bo'lishi uchun ishlamoqdaman siz meni tushundingiz menimcha. shunga men buni ustida ishlamoqdaman ahmoq bo'lmang men tushunaman bu menga katta sinov va o'zim ustida ko'p ishlamoqdaman ya'ni o'zimni zo'r formamna ko'rsatish uchun chunki hamma jangchilarga ham bunday imkoniyat bo'lavermaydi va bu yerda bo'lish va jangni kutish bunday joyda ahamiyati juda ham katta ba'zilarda ke man kechasi uyg'onaman o'ylayman bu qanday real bo'lgan narsami deb bu real hayotmi deb uyimda yuraman va yon atrofga qarayman va tushunaman va bu real man har doim o'zimdan so'rayman taysin yqilsa va turmasa nima bo'ladi deb demak men dunyodagi eng zo'r boksyor bo'lamanmi ya'ni bu qanday bo'ladi nomer ni ursang demak nomer 1 bo'lasan shundaymi ha men shunday o'ylayman bu haqda o'ylash ham qiyin o'ylaymanki un nokaut qilishga e'tibor berishimni kerak undan keyin o'ylab ko'raman Mike Tyson senga qanday yaxshi maslahatlarni berdi Tori yil Mike Tyson bilan birinchi marta uchrashgandik mani bilgan ko'p odamlar biladiki Mike Tyson men uchun qolgan boksyorlardan eng zo'ri va bizning uchrashuvimiz bir narsa bo'lgan ya'ni Mike Tysondan bir narsani so'raganman bu shunday edi man Tyson Fury bilan jang qilsam Mike, meni burchagimda bo'lasanmi dedim o'shanda hamma manga ahmoqqa qaragandek qaragandi ya'ni Tyson Fury bilan jang haqidagi oddiy xayolga hozir bo'lsa bu real narsa shunga mani tayson bilan jang qilishim anons bo'lganda va hammasi real bo'lgana man Mike Tysonga murojaat qildim va aytdim brat hammasi real bo'ldi biz Mike bilan zalda birga trenirovka qilmoqdamiz va bunga ishonmayman Men rostdan ham Mike tayson bilan shug'ullanmoqdamanmi u bo'lsa men bilan gaplashmoqda qani ur yana ur deb Men bo'lsam la'nati Mike tyson meni birinchi boks jangimga tayyorlamoqda Haqiqatan ham bu real narsa yana trenirovka tugaganda man uyga qaytganimda o'ylab qoldim la'nati yana bir narsa bu hammasi real ma orzuda yashamoqdaman juda ham zo'r motivatsiya fikrlash va makta bor bilim man uchun bu unikal narsa man uchun bu o'zingiz tushunasiz u buni o'n martalab qilgan va yuz martalab qilgan man bo'lsam bir marta ham qilmaganman u boksda ko'p narsani tushunadi man o'zimni boksyor faoliyatimni ishongan odam faqatgina u bo'ladi Fury sanga shunday savol sani isming Mike Tyson sharafiga qo'yilgan endi sani raqibing burchagida Mike Tyson bo'ladi va san nokaut qilmoqchi bo'lgan bolani mashg'ulot qildirmoqda bu haqida nima deb o'ylaysan Boshlanishda Tyson ichidan oldim bir narsa aytmoqchiman agar Fury ga qarshi boshqa odam jang qilganda Mike chetda qolib Fury ga muxlislik qilgan bo'lardi ammo Fury uchun Mike undan ko'ra meni ko'proq yaxshi ko'radi bu juda ham g'amgin manga juda ham qiyin man yig'lab yuborishga tayyorman hozir agar bu haqiqiy ish bo'lganda ya'ni biznes bo'lmaganda man xafa bo'lgan bo'lardim ammo bu faqatgina biznes mayk nigano bilan ishlamoqda va boks bo'yicha murabbiyi hammasi adolatli ammo man uchun bu real emas bolani chempion sharafiga nomlash va u ham dunyo chempioni bo'ladi boks bo'yicha va endi bu chempion sharafiga qo'yilgan bola bilan jang qilmoqda nigano bu narsani tushdi o'ylamoqda ammo rostdan ham ma man uxlamoqdaman mani uni sharafiga qo'yishgan u bo'lsa mani raqibimga murabbiylik qilmoqda ellik yil o'tib aniqroq qilib aytganda o'ttiz yil o'tib bu qandaydir qilib aytganda aqlsizlik man unga yetarlicha baho bermoqdaman la'nati jurnalistlarga ishonmayman ya'ni frensda hech qanday imkoniyat yo'q deydigan shunday deyman agar man ko'chada aylanib yursam va qandaydir alkashni ko'rib qolsam u kelsa va mani ursa hattoki unda ham mani o'chirib qo'yishga imkoniyati bor qanday qilib o'lim mashinasiga qarshiman tayyorlanmasligim mumkin u mani nokaut qilishga harakat qiladi frens hurmat qilaman ya'ni u dunyo chempioni bo'lib bu sportga keldi u katta juda kuchli. Çišn, gyan, ham kuchli Men o'zimni ko'rsatish uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman Wilder bilan jangimga 6 hafta tayyorlanganman frensga bo'lsa 12 hafta ha 12 hafta Men ideal tayyorlanishim kerak edi o'rtada juda ham ko'p narsa turibdi agar men chempion yoki nomer 1 pretendentga mag'lub bo'lsam bu boshqa narsa ammo mma jangchisiga mag'lub bo'lsam hamma meni ustimdan kuladi odamlar umrimni oxirgacha ustimdan kuladilar va men hech qayerga chiqa olmayman Men hamma vaqtdan ham ko'ra ko'pr harakat qilishim kerak bizni jangimizni kimdir hazil deb o'ylasa bu bunday emas taysin firi javobsiz hech qanday so'z qoldirmaydi man hayotiga eng zo'r formamda bo'laman ya'ni bu bolaga qarshi jangda chunki bunday bo'lmasa u man nokaut qilsa mani ustimdan kuladilar manga bu jang kerak faqatgina ahmoq bu narsaga jiddiy tayyorlanmaydi ko'rmaydigan narsangni ura olmaysan man oson o'rganim uchun zo'r boksyor emasman man tarixdagi eng chaqqonman shunga zo'rman bu faqatgina fakt spndan qarasangiz bo'ladi agar u olsa unda bo'lsa mo'ljal bilan hammasi yaxshi ya'ni u trenirovka qilgan hech kim manga tusha olmaydi deb o'ylayman tushsa man har doim tura olaman mana shunday gaplar jang bo'lsa yaxshi edi yigirma sakkizinchi oktyabrda qanchalik yaxshi qilishingni ko'ramiz man qanchalik yaxshi harakat qilaman bilasan man buni ko'rsatishim kerak emas man, man sanga yeytib boraman man bilaman jang qila olasan va kuchlisan man sanga yetarlicha baho beraman va qaltis jang kutaman va san o'n raunddan kam ushlanib bersang man xafa bo'laman man urush xohlayman agar urush bo'lmasa man xafa bo'laman san buni olasan san men bilan jangi shartnoma tuzganingda bu narsani olgansan man sani urishga harakat qilaman mana unda yaxshi agar mani ursang sen chempion bo'lasan va bu vaznda nomer bir bola bo'lasan shunga ha katta imkoniyat va buni qilsang juda ham zo'r bo'ladi man ring bo'ylab oldingga kelaman qo'lingni siqaman o'paman va sani pivoga chaqiraman alkogolsiz albatta for a beer. Alcohol free, of course. prosmotr uchun hammaga rahmat daxshat armiyasi chap tomoningizda kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomoningizda bo'lsa daxshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video albatta ularni ikkalasiga kirib baho bering va like bosing